Avustraliyaning Adelaide shahridagi Uyg'ur ona til maktabida buyuk mutafakkur Yusuf Xas Hojib tavalludining 1000 yilligi Qutatqu bilik yezilganligining 950 yilligini xotirlash faoliyati o'tkazildi. Faoliyat Avustraliyaning Sidney, Melbourne va Adelaide shaharlaridagi ona til maktablari bilan Yangi Zelandiyadagi Uyg'ur ona til maktabining hamkorligida o'tkazilgan bo'lib, faoliyatga bolalar va ota-onalar bilan birga Amerikadan kelgan faoliyatchilar ishtirok qildi. Faoliyatda Yusuf Xas Hojibni tanitish bilan birga mashrabni o'z ichiga olgan turli san'at nomerlari ko'rsatildi. Germaniyada yashayotgan Hamza O'zyol ismli bir turk Xitoydagi turma hayotini tanishtirgan bir kitob yozgan. Germaniyadagi turk yozuvchi Mehmet Aydemir bu haqda Facebook hesabida mundaq degan: Hamza O'zyol ismli qarindishimiz menga o'xshash Germaniyada cho'ng bo'lgan. Bu yerda o'qigan bir turk. Xizmat qilgan shirkati uni Xitoyga avatdi. Xitoyda bir xatoligi sababli turmaga qamaldi. 10 yillik turma hayotini bayon qilgan bir kitob nashr qildirdi. Germaniya davlati yordam qilib chiqadi. Agar O'zyol Uyg'ur bo'lgan bo'lsa, allburun yo'q bo'lgan bo'ladi. Xitoyda yanfon abonentlari yangi telefon mulozimati bejirganda cho'qim 100 tonna tish kerak. Doiralar bu yil sentabrda e'lon qilgan bu belgilama 1-dekabrdan e'tiboran yo'lga qo'yiladi. Xitoy bu belgilamaning maqsadini fuqarolarning tor bo'shlig'idagi qonunliq huquq manfaatiga kafolatlik qilish deb e'lon qilgan bo'lsa-mu, lekin bu Xitoyning tor bo'shlig'iga bo'lgan kontrolligini davomli kuchaytirishning ifodasi deb qaraldi. Xitoy Sanoat va uchurlashtirish ministerligi bu yil 9-oyda fuqarolarning tordagi huquq manfaatini qo'g'dashga aloqador yangi bir belgilama chiqargan bo'lib, telegraf tarmoqlaridan yangi telefon kartasi bejirganlarning salohiyatini sun'iy aql texnikasi orqali jazmlashtirish talab qilingan. Xitoy Hong Kongdagi saqchi zo'ravonligini mustaqil tekshirishni talab qilgan Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq amaldorlariga norozilik bildirdi va ichki ishlarga aralish bilan aybladi. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissari Bachelet Janubiy Xitoy shahar gazetida juma kuni e'lon qilgan maqolasida Hong Kong doiralarini soqchilarning chekidan oshgan zo'ravonlik qilmishlariga qarata mustaqil va tartibsiz adliyalik tekshirish ilib berishga chaqirgan edi. Xitoyning Birlashgan Davlatlar Tashkilotidagi doimiy vakili Bacheletning maqolasini xato va Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kelishimidagi nishon va programmalarga xilof deb atadi. Rossiyaning Amerikada turishliq bosh elchixonasi Washingtonni Rossiyaning ichki ishlariga aralashmaslikka chaqirdi. Amerika Tashqi ishlar ministrligi Rossiyada ma'qullangan yangi chet ellik organ qonuniga qarata buningdan andish his qilayotganligini bildirgandan keyin Rossiya Amerikaga inkos qaytardi. Bosh elchilik Twitter hisobida e'lon qilgan bayonotda Rossiyaning ichki ishlariga qat'iy aralashmanglar deyildi.